Hammaga assalomu alaykum. Mana hamma kutgan Tiranozavr tajovuzimiz bitta. Buylari bilan informatsiyalarini berib o'tay o'tamiga. Buylari 120, endi 20. 6 talik qavurg'ali garga qo'yilgan gazli kotel. Bu o'tinga emas, atrofga ham bo'lmaydi. Endi gaz, propanga yoqsa bo'ladi, lekin propanga har doim aytib o'tish kerak, hech kim aytmaydi uni. Propanga polibonni qachon yoqish qimmatga tushadi. Metanga nisbatan. Endi rasxodlari kam, lekin propanga ham kam. Hozir buni birgalikda suv qo'ldirib, necha litr suv ketdi va necha minutga qaynashini ko'ramiz. Birdan gazini ham ko'rsatib o'tamiz. Qachonning stolni ichiga 21 litr suv ketdi. Endi buni yoqamiz. Gazini ham ko'rsatamiz. Buni yoqishga bizga o'sha JMni ishlamaydigan servisning knishkasi yordam beradi. Qancha gaz yonibdi deganga mana. Ana shuncha gaz yonibdi. Temperaturamiz 0. To'g'ri 10. Hozir endi buni tekshiramiz. Soat rovna 4 bo'ldi. 16:00. Atayin shunday qo'yib qo'ydim. Gazga mana teginmaganligimni ko'rishlaringiz uchun. Mana soat 16:01 bo'ldi. Ushlaganga bem mana. To'g'ri. Suvimiz 90 gradusga yetdi mana. 87 gradus ekan hali. Qaynab chiqishni boshladi. Gaziga e'tibor berishlaringiz mumkin, teginilmagan butunlay. Yarim atrof. Pastadan ham ko'rsataman. O'sha gaz. 4-5 sm 6 talik kitayskiy горелка. Teginilmadi mana. 11 minut bo'ldi zapisk berganimizdan beri. 90 gradusga yetdi. Tak, 20,5 litr suv ketdi. Bu bizani Tiranozavr kotlovimiz bo'ladi. Rezultatiga o'zlaringiz baho berishlaringiz mumkin. 12 minut rovnaga mana o'sha qaynadi. Boya aytib o'tganimdek qaytaraman. Gazga hech kim tegingani yo'q. Video davomida ko'rdingiz o'zlaringiz. Kran ko'rinib turdi. Suv 100 gradus. 92 gradus ekan. 100 gradus ko'rindi. 13 minut. 13 minutdagi rezultatga o'zlaringiz baho berasiz. Ichidagi 20 litr suv.